किसने देनी? الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا
فضل الله عليكم ورحمته ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो शैतान के कदमों पर मत चलो और जो Ey iman kiltirganlar, shaytonning izlaridan ergashmanglar va kimki shaytonning izlaridan ergashsa, u albatta fahosh ishlari va yaramas narsalarga buyuradi. Va agar sizlarga Allohning fazlu karam va rahmati bo'lmaganida edi, birontangiz ham hech qachon pokiza bo'la olmas edi. Lekin Alloh o'zi xohlaganini poklaydi va Alloh o'ta eshitguvchi va doimiy bilguvchidir. Alloh taolo bu oyatdan tashqari ham inson bolasi va mu'minlarga shaytondan saqlanish uchun va uning izidan yurmaslikka ko'rsatma berib ogohlantirgan. Bu buyruq shaytonning Alloh taolaga itoatsiz bo'lganligi uchundir. U Alloh taolaning buyruqlariga qarshi yurib, ulardan bosh tortadi. Alloh taolaga itoatsiz va uning buyruqlariga qarshi yuradigan kimsa o'ziga ergashganlarga o'zi qilganini o'rgatishi turgan gap. So'ngra buning natijasi shunday chiqadiki, shayton o'zi do'zaxga yoqilg'i bo'lganidek o'ziga ergashganlarni ham do'zaxning o'tiniga aylantirib qo'yadi. Alloh taolo shaytonga ochiq ravshan men seni ortingdan ergashadiganlar bilan do'zaxni to'ldiraman. Ularning turar joyi do'zax bo'ladi deb aytib qo'ygan. Buni oydinlashtirib Alloh taolo insonlar bundan keyin ham shaytonning o'zlariga ochiq oydin dushman ekanligini tushunmaydilarmi deb marhamat qiladi. Demak, bu dushmandan saqlaninglar. Ba'zi shunday kishilar borki, ular dinga hech parvo qilmaydilar. Ular do'zax va jannat ne ekanligini bilmaydilar. Ular Alloh taolaning mavjudligiga ishonmaydilar. Din to'g'risidagi gaplarni tushunmaydilar va tushunishni xohlamaydilar ham. Agar bu mamlakatlarda ba'zilar islom to'g'risida o'qisa ham, ular faqat bilim uchun yoki biz islomni bilamiz deb aytish uchun o'qiydilar. Holbuki ulardagi bilim juda ham soyoz va nazariy bo'ladi. Ba'zilari esa Qur'on va islomni tanqid ko'zi bilan qarab o'qiydilar. Biroq uning ta'limoti va yaxshiliklaridan hech saboq hosil qilmaydilar. Ular shaytondan qutulishga harakat qilmaydilar. Alloh taolani izlamaydilar va izlash ishtiyoqida ham bo'lmaydilar. Shunday kishilar albatta shaytonning orqasidan yurgan kishilardir. Biroq shunday kishilar ham borki, ular o'zlarini mo'min deb hisoblab shayton orqasidan yuradilar. Ular ayrim ishlarni bilmay turib qilib yoki Alloh taolaning avg'ushiga kelishga to'liq harakat qilmay turib
shayton izlaridan yuruvchi bo'lib qoladilar yoki bo'lib qolish ehtimoli bor. Shu sababdan Alloh taolo bu oyatda mu'minlarni shayton izlaridan yurmanglar deb ogohlantirmoqda. Ya'ni mu'minlarga biz iymon keltirdik, islomni qabul qilib oldik. Biz shayton hujumlaridan va shaytonga ergashishdan saqlanib qoldik deb tushunmanglar. Hozir ham shaytondan qo'rqish kerak deya ogohlantirmoqda. Bir mo'min kishi ham g'ayri mo'min kimsadek shayton quliga tushib qolishi mumkin. Shuning uchun har bir mo'min kishiga shayton hujumlaridan saqlanish uchun Alloh taolani doimo eslab turish shartdir. Shayton esa birinchi kundan beri odam bolasini yaxshilik yo'llaridan ozdirish uchun Alloh taoladan agar menga odamlarni ozdirish va orqamdan ergashtirishga ruxsat berilsa, men har bir yo'lda o'tirib ularni ozdiraman va har qanday hiyla nayranglar bilan ularni o'zimga ergashtiraman. Va odamlarning ko'pchiligi mening orqamdan ergashadi degan da'vosi bilan Alloh taoladan ruxsat so'ragan edi. Demak, biz dunyoda bu ishlarning barchasini bo'layotganini ko'ramiz. Hattoki iymonga da'vogarlar ham shayton orqasidan yurmoqdalar. Holbuki Alloh taolo oldindan ogohlantirib qo'ygan edi. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda "Va man yaqtalu mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam" deb marhamat qiladi. Ya'ni kimda kim biron bir mu'minni qasddan qatl qilsa, uning jazosi do'zaxdir. Endi bu kunlarda musulmon mamlakatlarda bo'lib turgan ishlar o'zi nima? Ular o'zaro bir-birini o'ldirib, shayton izidan yurmoqdalar. Umuman olganda ham radikal guruhlar tomonidan hujumlar uyushtirilishi, sababsiz odamlarning qatl etilishi, buning barchasi shaytoniy amallar bo'lib, do'zaxga olib boruvchi yo'ldir. Holbuki ular shaytonning tuzog'iga tushib, barchasi jannat nomi bilan qilinmoqda. Shayton ularga sizlar shu ishlarni qilganlaringizda jannatga borasizlar deb aytadi. Alloh taolo esa shunday ishlarni qilsangizlar jannatga bormay do'zaxga borasizlar. Zero sizlar shayton izidan yurmoqdasizlar deb marhamat qiladi. Demak, Alloh taolo mu'minlarga shunday deb marhamat qiladi. Doimo o'zlaringizni biz mayda gaplarni inkor etib yoki yirik gunohlarni sodir etib shayton izlaridan yurmayapmizmi deb nazorat qilib turinglar. Men misol keltirganimdek faqat jangari va qotillargina shayton izlaridan yuruvchilar emas, balki inson Alloh taolaning eng kichik buyrug'idan ham uzoqlashganda shayton tomoniga borib qoladi. Demak, juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Haqiqiy mu'min bo'lish uchun, shayton hujumlaridan saqlanish uchun hushyor bo'lib yurishimiz kerak. Shayton hujum qilib
odamlarni aldaganda shunday aldaydiki, inson uni yaxshi tushuna olmaydi. Yoki shayton insonlarni aldab, yomonliklarga chorlab, Alloh taolaning buyruqlaridan itoatsizlikka olib borganda hech qachon ochiq oydin shu ishlarni qilinglar, Alloh taolaga itoatsizlik qilinglar, bu yomonliklarni qilinglar deb aytmaydi. Aksincha, solih amallar niqobida yomonliklar tomon olib boradi. Shayton odam atoni Alloh taolaning buyruqlaridan uzoqlashtirganda ham yaxshilik niqobida uzoqlashtirgan edi. Men o'qib bergan oyatda ham inson shayton izlaridan yurganda yomonliklar qanday tarqaladi va qanday qilib bir joydan ikkinchi joyga tarqalib bir keng hududni o'rab oladi degan narsa yoritilgan. Inson shayton izlaridan yurib bir qadamdan ikkinchi qadamni bosganda ma'nosi shuki, u yomonliklarni tarqatmoqda. Dastlab bir yomonlik zohiran juda ham kichik ko'rinadi, yoki inson bu yomonlik unga yo jamiyatga hech zarar yetkazmaydi deb o'ylaydi. Biroq bu juda keng hududda tarqalib ketadi. Yoki odamlarning ko'pchiligi u yomonlikni qila boshlaydi, yoki undan ko'zlarini yumib oladi, yoki jamiyat xavfidan uni yomonlik deb aytishdan xavfsiraydi, yoki o'zini past baholash kompleksi natijasida ehtimol bu yomonlikka qarshi izhori jamiyat ko'zidan bizni tushirib qo'yadi deb sukut saqlaydilar, yoki amal qilmaydilar. Jamiyatdagi ko'p narsalar borki, ular jamiyatdagi erkinlik nomi bilan qilinadi va hukumat ham ularni to'g'ri deb qabul qilib oladi. Biroq ular yomonliklar bo'ladi. Yana bu jamiyatda ularning ko'z qarashi bo'yicha hijob zohiran bir kichik yomonlikdir. Zero hijob natijasida ayol kishining haq-huquqlari oyoq osti qilinadi. Shu sababdan bu jamiyatda hijobga qarshi ko'p narsalar aytiladi va ularning ko'z qarashi bo'yicha bu yomonlik emas. Shuning uchun ular hijob to'g'risida shariatning hech qanday keragi yo'q edi deb aytishadi. Ba'zi qizlar o'zini past tutish kompleksiga mubtalo bo'lib, odamlar nima deb aytishadi? Do'stlari uni yoqtirmaydilar, yoki maktab va kollejda talabalar yoki o'qituvchilar masxara qiladilar deb hijobning talabiga to'liq amal qilishmay qo'yadi. Shayton ularga bu arzimagan narsadir. Siz bu buyruqqa amal qilmay o'zingizning pokizaligingizni yo'qqa chiqarmayapsiz-ku. Jamiyatdagi gaplardan saqlanish uchun hijobingizni olib qo'ying. Hech narsa bo'lmaydi. Qolgan barcha ishlarni siz islom ta'limotiga muvofiq qilmoqdasiz-ku deb aytadi. Biroq hijobni olib qo'yadigan qiz bu buyruqning Qur'onda e'lon etilganini e'tiborga olmay qo'yadi. Ayol zotining hayosi uning hayoli libos bilan bog'liq. Ayol zotining muqaddasligi erkaklar bilan sababsiz uchrashmasligidadir. Ushbu jamiyatda
alloh taolaning fazl marhamati bilan shunday ahmadiy qizlar borki, ular hijoblariga erkaklar tomonidan e'tiroz qilinganda ularga bu bizning ishimizdir, biz o'zimizga yoqqanini qilamiz, sizlar bizning hijoblarimizni olib qo'yishga majburlab nega erkinligimizni tortib olmoqdasizlar, biz o'zimiz yoqtirgan liboslarni kiyish huquqiga egamiz deb javob berib og'izlarini yopib qo'yadilar. Biroq shunday qizlar ham borki, ular ahmadiy bo'lishiga qaramay bu jamiyatda hijobda yurish yoki ro'mol o'rash juda ham mushkuldir, biz uyalamiz deb aytishadi. Ota-onalar qizlariga yoshligidan islom ta'limotiga amal qilmaganda uyalish kerak. Alloh taolaning buyruqlariga amal qilib turib uyalmaslik kerak degan narsalarni tushuntirishlari kerak. Shuningdek, o'g'il bolalarda ham bu yerdagi ochiq jamiyat natijasida ba'zi yomonliklar sekingina kirib qoladi. Shunday bolalarga bitta yomonlik kirib qolganda boshqa yomonliklarni ham qila boshlaydilar. Ya'ni boshqa yomonliklarga aralashib ketadilar. Demak, shayton hujumlaridan saqlanish uchun uylarda frontlarni tashkil qilish kerak. Shaytonning har bir hujumidan nafaqat saqlanish kerak, balki uning har bir hujumiga javob ham qaytarish kerak. Shaytonning muhabbatini muhabbat tushunib hayotingizga kirgizmanglar. Aksincha, har bir ahmadiy doimo istig'for qilib Alloh taolaning panohiga kelishga harakat qilsin. Shaytondan saqlanish uchun eng katta panoh Alloh taolanikidir. Qisqasi, bu buzilgan zamonda istig'for qilgan holda Alloh taolaning panohiga kelishga harakat qilish kerak. Zero istig'for orqaligina inson Alloh taolaning panohiga kira oladi. Hech bir inson bilib turib yomonlikka bormaydi. Bu tabiatga xilof narsadir. Ya'ni agar u bu narsa zarar keltiruvchidir deb bilganida uni hech ham qilmaydi. Bir haqiqiy mo'minga Alloh taolo yaxshilik va yomonlikni ochiq oydinlashtirib qo'ygan. Demak, yomonliklar va yaxshiliklar to'g'risida Alloh taolo bergan ta'limotga ko'ra ularni axtarib, undan saqlanish va amalga oshirishga harakat qilish kerak. Shayton inson qachongacha Alloh taolaning panohida bo'lsa, unga zarar yetkaza olmasligini biladi. Shuning uchun shayton insonni himoya qalasidan chiqarib turib, o'z orqasidan ergashtiradi. Ko'rinib turibdiki, Alloh taolaning panohidan chiqarish uchun eng avvalo yaxshiliklar orqali aldaydi. Yoki boshqacha qilib aytganda, bir mo'min kishini Alloh taolaning panohidan faqat yaxshiliklar orqali aldab chiqarsa bo'ladi. Ba'zida yaxshilik nomi bilan yoki odamlarga hamdardlik ko'rsatish nomi bilan ayol va erkak kishi tanishib qolishadi va bu vaziyat ba'zida yomon natijalarga olib boradi.
Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam erlari uyida bo'lmagan ayollar uylariga borishdan man etganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shayton insonning tomirlarida qondek yugurmoqda deb sababini bayon qilganlar. Ushbu hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nomahramlar o'zaro to'g'ridan to'g'ri yig'ilmasin. Zero shayton o'z ishini ko'rsatishga fursat topa oladi deb bir usuliy buyruqni berganlar. Qizlar va bolalarning to'g'ridan to'g'ri uchrashuvi va yolg'izlikda uchrashish yomonlik deb tushunilmaydigan jamiyatda ahmadiylar o'zgacha ehtiyot bo'lishlari kerak. Bu yomonliklar faqatgina nodon bolalar va qizlardan paydo bo'lmoqda emas. Aksincha, oila qurgan kishilarning ham erkinlik va do'stlik nomi bilan o'zaro bir-birining uylariga ochiqchasiga kelib ketish muammolarni tug'diradi va oilalar buziladi. Bizga Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomni qabul qilishga kuch-quvvat ato etib mehribonlik qildi. U zot alayhissalom bizga islomning har bir buyrug'ining hikmatini tushuntirganlar. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Alloh taolaning har bir buyrug'iga hech qanday savol bermay hamda ikkilanmay amal qilishimiz kerak. Yomonliklar jumlasidan shu kunlarda televideniya va internet ham bordir. Ko'p uylarni kuzatsangiz, kattadan kichikgacha televizor dasturlarini tomosha qilib turadilar yoki internetda o'tiradilar. Natijada ertalab uyg'ona olmay bomdod namozini o'qimaydilar. Aksincha, shunday kishilar namoz uchun turishga e'tiborlarini qaratmaydilar ham. Bu ikkala ko'rinish shunday behuda narsalardirki, faqat 1-2 marta namozlaringizni zoya qilmaydilar. Aks holda bularga odatlangan kishi har kuni kechki paytgacha dasturlarni tomosha qilib turaveradilar yoki internetda o'tiraveradilar va ertalab namoz uchun uyg'onish ularga mushkul bo'lib qoladi. Yoki ayrimlari umuman uyg'onmaydilar ham va ba'zilari esa namozga hech e'tibor bermaydilar. Holbuki namoz bu asosiy buyruq bo'lib, u har holda ado etilishi shart. Hattoki urush, qiyinchilik va kasal bo'lganda ham o'qilishi lozim. Kishi xolasa o'tirib yoki yotib namoz o'qsin. Urush holatida yoki safarda qasr qilib o'qsin. Baribir har holda o'qishi kerak. Va oddiy sharoitda erkaklarga jamoat bilan va ayollarga ham o'z vaqtida namoz o'qishga buyurilgan. Biroq shayton bir dunyoviy dastur orqali aldab namozdan uzoqlashtirib qo'yadi. Bundan tashqari internet mavjud bo'lib, unda ham har qanday dasturlar bor. Yana mobil ilovalar bor. Ular uyali telefon yoki planshet orqali bunga mubtalo qilinadi. Bunda dastlab yaxshi dasturlar orqali e'tibor tortiladi. So'ngra yomon axloq buzuvchi dasturlar ko'riladi. Ayrim oilalarda erkak
ayolining va bolalarining haq huquqlarini ado etolmasligi sababli tashvishlar paydo bo'ladi. Sababi erkaklar kechasi televizor hamda internet dasturlarini tomosha qilish bilan band bo'ladilar. So'ngra shunday oilalardagi bolalar ham otalaridan o'rnak olib, ularga taqlid qila boshlaydilar. Demak, har bir Ahmadiy oila shunday barcha illatlardan saqlanishlari kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mu'minlarni shayton hujumlaridan saqlash uchun qanchalik tashvishda bo'lar edilar. U zot sallallohu alayhi vasallam sahobalariga shaytondan qanday saqlanish uchun har tomonlama mukammal duolarni o'rgatar edilar. Ana shuni bir sahoba shunday aytib beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga quyidagicha duoni o'rgatganlar: Ey Alloh, bizning qalblarimizda muhabbat paydo qilib qo'ygin, bizni isloh qilgin, bizni tinchlik, salomatlik yo'lida yurgizgin, bizni qorong'uliklardan saqlab nur tomonga olib borgin, bizni zohiriy va botiniy fahish ishlardan saqlagin va biz uchun quloqlarimizda, ko'zlarimizda, ayollarimizda va avlodlarimizda baraka qo'ygin va bizga fazl marhamat qilgin. Sengina tavba qabul qilguvchisan va qayta rahm qilguvchisan va bizni o'z ne'matlaringga shukr qilguvchi va ularni yaxshi nom bilan tilga olguvchi va ularni qabul qilguvchi qilgin. Ey Alloh, bizga ne'matlarni mukammal qilgin. Demak, bu duo noto'g'ri dunyoviy ko'ngil ocharlikdan va har qanday behuda narsalardan hamda shayton hujumlaridan saqlanish uchundir. Bugungi kunda ham dunyoda ko'ngil ocharlik nomi bilan har qanday behuda va bema'ni narsalar bo'lmoqda. Inson quloqlar va ko'zlar uchun baraka duosini o'qiganda, tinchlik, omonlik uchun va qorong'ularda nur tomonga borish uchun duo qilganda, ayollarining haq-huquqlarini ado qilish uchun duo qilganda, bola chaqasining ko'z quvonchi uchun duo qilganda, inson fahish ishlar va behuda narsalarga o'zidan e'tibor bermay qo'yadi. Shunday qilib, bir mo'min kishi to'liq oilani shaytondan saqlashga sababchi bo'lib qoladi. Demak, biz o'tayotgan davrda bu gaplar faqat bir mamlakatga xos bo'lmay, butun dunyoning ahvoli shunday. Ommaviy axborot vositalari bizni bir-birimizga yaqinlashtirib qo'ygan. Baxtga qarshi solih amallarga yaqinlashtirishga ko'ra, shayton izidan yurishga yaqinlashtirib qo'ydi. Shunday vaziyatda har bir Ahmadiy oldingisidan ko'proq o'z ahvollarini kuzatib turishi kerak. Alloh taolo bizga MTA degan ne'matini ato etgan. Alloh taolo bizga ilmiy va ruhoniy dasturlar uchun veb-sayt ham ato etgan. Agar biz e'tiborlarimizni ko'proq unga qaratsak, unda diqqat e'tiborlarimiz u tomongagina qaratiladi. Shuning uchun biz Alloh taolaga yaqinlashib, shaytondan saqlanuvchi bo'lib qolamiz. Agar ko'ngil ocharlik uchun boshqa televideniya kanallarini tomosha qilishga to'g'ri kelsa, unda ota-onalar o'zlarini ham ehtiyot qilib, bolalarini ham nazorat qilib, ijobiy dasturlar ko'rsinlar. Behudalik va ifloslik bor joydan saqlaninglar. Zero bu narsalar faqat hayosizlik
va nojo'ya ishlarga olib bormasdan Alloh taoladan ham uzoqlashtirib qo'yadi. Har bir rahmatiy oila haftada hech bo'lmasa MTA orqali juma xutbasini eshitsanlar, bundan tashqari kamida 1 soat har kuni MTAdagi boshqa dasturlarni tomosha qilishni o'ziga shart deb bilsanlar. Qaysi uylarda bunga amal qilinmoqda esa u yerda Alloh taolaning fazl marhamati ham ko'rinadi. To'liq oila dinga mustahkam bog'langan bo'ladi. Bolalar ham dinni o'rganmoqda va kattalar ham dinni o'rganmoqdalar. Bu narsalarga amal qilinganda bir tomondan diniy foyda hosil bo'ladi, ikkinchi tomondan shaytondan uzoqlik paydo bo'lib, Alloh taolaga yaqinlik hosil qilish uchun e'tibor qaratiladi. Oilalarga xotirjamlik ato etiladi va bundan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bizga duoda o'rgatgan baraka ham topiladi. Bir onaxon mening o'g'lim 17 yashar bo'lgunga qadar yaxshi edi. Namozlarni ham o'qir edi. Jamoat ishlariga ham qiziqar edi. Biroq ulg'ayib erkinlik topilganda do'stlari sababli dindan uzoqlashib ketdi deb menga xat yozdi. To'g'ri, bir ma'lum yoshga yetganda bolalarga atrof muhit ta'sir qiladi. Biroq agar ota-onalarning bolalari bilan aloqalari do'stona bo'lsa, yaxshi va yomonning o'rtasidagi farq ularga aytib berilsa, uydagi muhit diniy bo'lsa va men aytganimdek Alloh taolo dunyoviy ko'ngil ocharlik uchun sharoitlar yaratib berganda u bilan birgalikda tarbiyaviy ko'ngil ocharlikka ham sharoitlar yaratib bergan. Agar bular birgalikda o'tirib tomosha qilib ulardan foyda olayotgan bo'lsalar, unda bolalar ham o'z mavqeini sezib oladilar va ular tashqariga chiqmaydilar va behuda narsalarga aralashmaydilar. Ular tashqariga chiqib taskin izlamaydilar. O'z uylarida taskin topadilar. Ota-onalarga ham shu mas'uliyat yuklanadiki, bolalarini ham masjid bilan bog'lab, uyushmalarning tadbirlariga qatnashishga chorlasan. Men shu yerda jamoat tizimiga, ayniqsa jamoat uyushmalariga aytamanki, ular o'z a'zolarini nazorat qilsinlar. Bulardan har biri maxsus guruh bo'lib, juda ham osonlik bilan nazorat qila oladilar. Ansorulloh Ahmadiy ansorlarni, Lajnai Moilla ayollarni nazorat qilsin. Xuddamul Ahmadiya atfal va xuddamlarni nazorat qilib tursinlar. Lajnai Moilla esa yosh qizlar va voyaga yetgan qizlarni nazorat qilsinlar. Jamoat bilan mustahkam aloqalarni bog'lash bu juda katta mas'uliyat bo'lib, uyushmalarga yuklanadi. Xuddamlar har qanday tabiatga ega bo'lgan yigitlarni o'zlari bilan bog'lash uchun guruhlar tuzsinlar. Biroq umuman ko'plab shikoyatlar voyaga yetgan qizlardan tushadi. Lajna uyushmasiga barcha qizlar 15 yoshga yetganda qo'shiladilar. Bu bittagina uyushma bo'lib, unda ba'zi katta yoshlardagi ayollar yosh qizlar bilan qiladigan muomalalarida, ayniqsa mansabdorlar ular bilan muomala qilganda ularni dindan uzoqlashtirmasa ham, uyushma dasturlaridan albatta uzoqlashtirib qo'yadilar. Demak, mansabdorlarning muomalalari shunday bo'lishi kerakki, ularni mehr muhabbat bilan, din bilan bog'lasin. Ularni masjid bilan bog'lasin. Ularni o'z uyushmasi bilan bog'lasin. Ularni jamoat bilan bog'lasin.
aks holda qayerda ozgina kamchilik paydo bo'lsa, qaysi mansabdorga nisbatan shikva shikoyat paydo bo'lsa, shayton doimo men unga hujum qilib uni egallab olay deb paylab turadi. Bu davr Masih Maud alayhissalom orqali shayton bilan oxirgi urush davridir. Shu sababdan biz Masih Maud alayhissalomni tan olganmiz. Biroq biz mansabdorlar o'z amallarimiz bilan shaytonga fursat berib qo'ysak va mansabdorlarning muomalasi natijasida u, ya'ni shayton bizning bolalarimiz va yigitlarimizga hamdard bo'lib ularni egallab olsa, unda shunday mansabdorlar, xoh ular erkakmi, xoh ayollar, Masih Maud alayhissalomga yordamchi emas, aksincha shaytonning yordamchilaridir. Demak, har bir mansabdor o'zini ham, jamoat a'zolarini ham shayton hujumlaridan saqlashga o'zgacha harakat qilishi kerak. Demak, Alloh taolo sizlarga qilgan fazl marhamatini anglab turib, uning rizosini hosil qilishingiz lozim. Shuningdek, fahm farosatga ega bo'lgan har bir ahmadiy o'g'il va qiz buni esda tutishlari kerakki, Alloh taolo o'z fazl marhamati bilan ularga ahmadiyatni qabul qilishga kuch-quvvat berib, yoki ularni ahmadiy oilalarda dunyoga keltirib mehribonlik qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldindan xush xabar bergan va bu davrda shaytonga shikast yetkazuvchi Masih Maud alayhissalomni qabul qilishga kuch-quvvat berdi. Shuning uchun biron bir katta kishi ya o'zini olim deb bilgan kishi yoki biron bir mansabdorning fe'l-atvori sizlarni dindan uzoqlashtirmasin. Balki sizlar shaytonga shikast berishda Masih Maud alayhissalomga yordamchi bo'linglar va bu ish uchun Alloh taolaga duo qilinglar. Alloh taolo men eshitguvchi va bilguvchiman deb marhamat qiladi. U men sizlarning shayton hujumlaridan qay darajada qo'rqishingizni hamda sizlar undan saqlanish uchun harakat va duo qilishingizni bilaman. Shuning uchun men duolaringizni mustajob qilaman deb aytadi. Sizlar duolar bilan birgalikda yomon o'y fikrlar paydo qiladigan atrof muhitdan saqlaninglar. Ya'ni duolar bilan birgalikda shayton tuzog'iga tushiradigan atrof muhitdan saqlanish kerak. Sizlar shayton hujumlaridan doimiy saqlanish uchun duo qilib turinglar. Alloh taolo xolis niyat bilan qilingan duolar hamda sa'y harakatlar uning huzurida mustajob bo'lib, shaytondan saqlanasizlar deb marhamat qiladi. Shuningdek, diniy xizmatlar, jamoat a'zolariga rahnumolik qilish hamda tarbiyaviy ishlar topshirilgan kishilar o'z fe'l-atvorlarini Alloh taolaning rizosiga muvofiqlashtirishga urinsinlar. Ular Alloh taoladan xolis bo'lib turib duo qilsinlarki, Alloh taolo ular sababli hech kimni shayton og'ushiga tushishiga yo'l qo'ymasin. Balki jamoatning hech bir a'zosi shayton izidan yuruvchi bo'lmasin. Alloh taolo marhamat qiladi. Xolis bo'lib turib qilingan duolaringizni eshitaman. Hamda sizlarga ham va shayton hujum qiladigan odamlarga ham rahnumolik qilib turaman. Toki sizlar uning hujumlaridan saqlansangiz. Aks holda Alloh taolaning yordamisiz va uning oldiga egilmay turib shayton hujumlaridan saqlanish mumkin emas. Demak, Alloh taolaning yordamini izlanglar. Men aytib o'tganimdek, shayton Alloh taolaga agar sen meni kuch bilan to'xtatmasang va menga muhlat bersang, men odamlarni adashtiraman
va bu ish uchun qattiq harakat qilaman deb aytgan edi. Shayton bu ishni amalga oshirish uchun qattiq harakat qiladi. Oddiy mo'min bir yoqda tursin, shayton Alloh taolaning avliyolarini ham ularning oxirgi vaqtigacha o'z tuzog'iga tushirishga harakat qiladi. Shayton ular vafot etayotganda ham biron bir shunday amal qilib, mening tuzog'imga tushsin deb harakat qiladi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning davrasida bir kishi o'z tushini aytib berdi. Hazrat Masih Maud alayhissalom tushni eshitgach deydilar, bu tush bir g'alati natijasi bilan yakunlanadi. Shayton insonni har qanday timsollar orqali aldamoqchi bo'ladi. Ammo sizning natijangiz yaxshidir. Zero bu tushning nihoyasi yaxshi joyda yuz bergan. Ya'ni u kishi tushining eng nihoyasida shayton hujumidan saqlanganligi yaqqol ko'rinar edi. So'ngra Masih Maud alayhissalom deydilar, ko'pincha inson shayton hujumlaridan saqlanishga harakat qilganda saqlanadi yoki Alloh taolaning fazl marhamati bo'lganda saqlanadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir avliyoni zikr etib yozadilar, u vafot etayotganda oxirgi so'zlari hali emas edi. Ya'ni u avliya vafot etayotganda tilidan chiqqan eng oxirgi so'zlar hali emas edi. U avliyaning bir muridi bu so'zlarni eshitib nihoyatda taajjublandi va tunu kun yig'lab, u vafot etayotgandagi hali emas muomalasining mohiyati nima deb duo qila boshladi. Qisqasi, u kishi bir kuni tushida vafot etgan avliyo bilan uchrashdi. Bu oxirgi so'zlaringiz qanaqa so'zlar edi? Siz nega hali emas degan edingiz deb so'raydi. U avliyo javob berdi, shayton har bir kishining o'limi paytida uning iymon nurini tortib olish uchun unga hujum qiladi. Shu odatiga ko'ra u menga ham kelib, meni dindan uzoqlashtirmoqchi bo'ldi. Chora tadbirlari menga o'tmaganda shayton menga sen mening qo'limdan saqlanding dedi. Shuning uchun men hali emas deb aytgandim. Ya'ni men o'lmagunimcha sen tomoningdan xotirjam bo'la olmayman. Shubhasiz u har qanday yo'l bilan aldashga harakat qiladi va men esa saqlanmoqdaman. Biroq qachongacha men hayot bo'lsam, u meni aldab turishga harakat qiladi. Shuning uchun men jonim chiqmaguncha men sendan saqlanib qoldim deb ayta olmayman. Demak, Alloh taolaning avliyolari bizning oldimizga qoyim qilgan me'yor va darajalar ana shudir. Zero shayton doimo Alloh taolaning avliyolarining oqibatini ham yomon qilib do'zaxga tushirishga harakat qiladi. Demak, oddiy bir mu'min juda ko'p qo'rqishi kerak. Oddiy bir kishining e'tiborsizligining bir soniyasi ham uni shayton qo'liga topshirib qo'yishi mumkin. Shu ish uchun doimo tavba va istig'for qilib turishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda insonga shaytonning hujumlarini zikr etib deydilar, shayton insonni yo'ldan urish uchun, uning amallarini buzish uchun doimo poylab turadi. Hattoki u solih amallarda ham uni yo'ldan urib, qandaydir fitna fasod topishiga harakat qiladi. Masalan, namoz o'qisa ham unda riyo va hokozani qo'shishga harakat qiladi. Ya'ni inson namoz o'qiyapti, bu bir solih amal, biroq unda ham shayton uning qalbiga qandaydir riyokorlikni solishga harakat qiladi.
toki namoz buzilib xolis qolmasin. So'ngra u zot alayhissalom deydilar, imomlik qiluvchi kishini ham bu sinovga solishga harakat qiladi. Demak, uning hujumlaridan hech qachon xotirjam bo'lmaslik kerak. Sababi u dunyoga berilgan fosiq va fojir kishilarga va dindan uzoqlashib ketgan kishilarga ochiqdan ochiq hujum qiladi. Ular u uchun o'ljadirlar. Biroq zohidlarga ham hujum qilishni qo'ldan boy bermaydi. Ya'ni solih amal qiluvchi va ibodat qiluvchilarga ham fursat topganda qandaydir yo'sinda hujum qiladi. U zot alayhissalom deydilar, Alloh taolaning fazl marhamati ostida bo'lgan kishilar shaytonning ko'zga ko'rinmaydigan makr hiylalardan ham xabardor bo'ladilar. Shuning uchun ular undan saqlanish uchun Alloh taolaga duo qiladilar. Biroq hali iymonlari mustahkamlanmagan kishilar gohi-gohida uning makr hiylalariga tushib qoladilar. Demak, mo'min kishi doimo Alloh taoladan u bizni shaytonning har qanday fitna fasodidan saqlasin deb duo va istig'for qilish kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalom e'tiborimizni istig'forga qaratib bir joyda deydilar, Alloh taolo doimo istig'for qilishni lozim deb aytgan. Inson har bir gunoh uchun xoh u oshkor, xoh u yashirin bo'lsin, xoh uni bilsin, xoh bilmasin. Shuningdek, qo'l, oyoq, til, burun, quloq va ko'z hamda har qanday gunohlardan istig'for qilib turish kerak. U zot alayhissalom deydilar, shu kunlarda Hazrat Odam alayhissalomning Rabbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khasirin degan duosini o'qib turish kerak. Ya'ni, ey bizning Parvardigorimiz, biz o'z jonlarimizga zulm qildik. Agar sen bizni kechirmasang hamda rahm qilmasang, unda biz ziyon ko'rguvchilardan bo'lib qolamiz. Yana bir joyda u zot alayhissalom bizga nasihat qilib deydilar, ey azizlar, Alloh taolaning buyruqlariga qadrsizlik bilan qaramanglar. Mavjud falsafaning zahri sizlarga ta'sir o'tkazmasin. Bir yosh bola bo'lib turib, uning buyruqlariga amal qilinglar. Namoz o'qinglar, namoz o'qinglar. Zero u barcha kuchlar kalitidir. Siz namoz uchun turganingizda go'yo bir rasm rusumni ado etayotgandek turmanglar. Aks holda namozdan oldin zohiriy tahorat olganingizdek botiniy tahorat ham oling va o'z a'zolaringizni Allohdan boshqasining o'y fikridan yuvib tashlang. Ya'ni zohiriy shaklda siz o'z a'zolaringizni suv bilan yuvasizlar. Xuddi shunday o'z qalbingizni Alloh taoladan boshqasidan tozalab qo'yinglar. Unda sizlar ikkala tahorat bilan turib olinglar. Namozda ko'p duolar qilinglar. Namozda yig'lash va tazarru qilishni o'zingizga odat qilib oling, toki sizlarga rahm qilinsin. Rostgo'y bo'linglar, zero u sizlarni ko'rmoqda. Har bir ishingizda rostgo'y bo'linglar. Ya'ni har bir ishingizda Alloh taolo meni ko'rmoqda degan o'y fikr paydo qilish kerak. U sizlarning qalblaringizga qaraydi. Ularning qanaqa ekanligini biladi. Inson uni alday oladimi? Nima uning oldida makr hiylalar ish ko'rsatadimi? Baxti qaro kishi o'zining nojo'ya ishlarini shu darajaga yetkazadiki, go'yo xuddi Xudo yo'qdir. Unda u nihoyatda tezda halok qilinadi. Alloh taolo unga hech parvo qilmaydi. U zot alayhissalom, ey azizlar, bu dunyodagi quruq mantiq bir shaytondir va bu dunyodagi quruq falsafa iblisdir dedilar. Quruq mantiq va falsafa bu shaytoniy gaplardir. Faqat bular bilan cheklanmay Alloh taolani ham eslashlari kerak.
u zot alayhissalom deydilar, bular iymon nurini ozaytiradi. Ya'ni quruq mantiq va falsafa yo'lidan yursangiz, iymon nuringiz ozayib, sarkashlik paydo bo'ladi hamda dahriylikka yaqinlashtirib qo'yadi. Demak, sizlar o'zlaringizni bundan saqlanglar. Sizlar qalblaringizni kambag'al va miskin qilib olinglar va hech ikkilanmay buyruqlarga amal qiluvchi bo'linglar. Ya'ni bir yosh bola o'z onasining gaplariga itoat qilganidek, sizlar Alloh taolaning ahkomlariga hech ikkilanmay itoat qilinglar. Qur'on ta'limlari taqvoning eng a'lo darajasiga yetkazadi. Unga quloq solinglar hamda o'zlaringizni unga muvofiqlashtirib olinglar. Alloh taolo bizga kuch-quvvat ato etsinki, biz shayton izlaridan yurishdan saqlanguvchi bo'laylik. Alloh taolo oldiga egilib, undan yordam so'ragan holda uning buyruqlariga amal qiluvchi bo'laylik. Qur'oni Karim ta'limotlariga amal qiluvchi bo'laylik. Alloh taolo u o'zi yuborgan kishiga, shaytonga shikast yetkazuvchi kishiga iymon keltirganligimiz uchun kuch-quvvat ato etganiga shukr qiluvchi bo'laylik. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga qilgan bayat ahdining haqqini ado qilib turib, shaytonning har bir hujumini muvaffaqiyatsizlikka uchratguvchilar safiga qo'shilaylik. Alloh taolo bu ishlarda bizga kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.